Assalomu alaykum, hurmatli подписчик lar, yaxshimisizlar? Mana bizda bitta yana Tiko. Aka, краска si nechi foiz? Qanotida xolos, mana bitta qanotida xolos. Odam. Bu tomonlari yaxshi, a? Xudo xohlasa. Banonlar motor qilingan, zo'r joydami, aka? Mashinani ko'ringlar, aka. Salonlariga baho berasizlar. Xudo xohlasa. Mashinamiz avjida. Ko'rib boringlar. Motorlarni ko'ringlar, aka. Hamma narsasi joyida deydi. Olib minadi просто, xudo xohlasa. Faqat shopir kerak, sotilsa bo'ldi. Gaz, benzin, benzinda. Генеральный hammasi qilinadi, akalar. Narxini qancha deyapsizlar, akalar? 2600 kam. 2600 kam bor deyapsizlar. Nomerni aytib yuboramizmi? Nomer tamam. 99lik. 99lik. 098 41 10. 098 41 10. Ismingiz nima, aka? Mansurjon. Damko'ldan. Damko'ldan Mansur akani Tikolari ekan. Bir qo'li faqat o'zingiz yurganmi? Xudo xohlasa olasizlar, minasizlar ekan. Mashinaga ko'rishlar mumkin mana, orqa tomonlari, salonlar anaqa bo'lmagan, joy-joyida. Bizdan chiqib qolsa скидка lari bormi ozgina? Bormi? Tiko legenda deb kelishadi. Bo'ldi, aka. Bo'ldi gap. Rahmat.